Urgutni kurtulishimiz kelyapti. Urgutnikini olib kelyapti ekan, ha? Nima bo'lsa ham olib kelayotgan bo'lsin, toza xumor tutib ketdi-ku. Bu olib keladi lekin, ey. O, kursdoshlar, 5 yil deganda bir yig'ilar ekanmiz-da. O, kursdoshlarim, qarang. Jo'ra, charchamaysanmi, ey? Sog'intirding-ku odamni. Ha, sog'intirib, sog'intirib kelgani yaxshi-da, qanday o'zi? Sendan ham Urgutnikini sog'indik. Ha, xavotir olma. Bizdan do'stim. Ey, ana o'zgarib ketsizlar 5 yilda. A, toychoq kimdan toychoq, ha? Boshimni qo'y. E, qo'ysang-chi, jigar, qalaysan? Zo'rmi? A, bu o'qish payti ham ovqat ko'payar. Biron joyga rais bo'lganmi deyman, qorni qo'yyapti-ku. Ha, so'rama. Ey, jo'ra, gapni ko'p qilma. Ey, olib keldingmi? Chiqar deysiz, sog'inib ketdi. E, toza xumorlar tutib ketgan ekanda, ha? Ahmoq bo'lganmisan? A, bu Urgutnikini hamma joyda ham ochib bo'lmaydi-ku. Chetga petga o'taylik. Mashinaga kiramiz-da. Ketdik, yuringlar qani. Endi chiqar, jo'ra. Ey, jo'ra, chiqarsang chiqar, ey, intiq bo'lib ketdik-ku. Urgutnikini yomon sog'indik-da, buloq edingiz. Bo'ldi, ochaman. Oynalar yop, bo'lmasam atrofda hech kim yo'qmi? Ochag'ay, jo'ra. Biz buni qancha payt kutdik? Yana hamma eshitib qoladi. Ochamiz. Tezroq och, jo'ra, chidolmayapman. Ey, o'lyapsanmi? Barim chidolma, ey. Faqat shardagi gap sharda qolsin, hech kimga aytmang. Mana. Ey, biz qancha kutdik bu Urgut kompatini, ey. Birinchi chay faqat. Davay, ochinglar, ey. Kim tishi bilan ochaydi? Men. Och unda. Baribir Urgutni kompoti zo'rda. Ты горишь, как огонь.